Juda ham aqlli, baribir ham bola bo'lsa sho'x bo'l deydi. Bir bolacha oyog'ini tagiga 5 ta g'ishtni qo'yib olib, g'ishtni ustiga chiqib olib, eshikni qo'ng'irog'ini knopkasiga qo'lini cho'zarmish. Hech qo'li yetmasmish, sakrasam yetmasmish. Bir rahmi kelgan odam ko'rib qol, "Ha, jiyan, qo'li yetmayaptimi? Shu knopkani bosib beraymi?" desa, "Ha, tog'a bosib bering" debdi. "Necha marta bosaman?" desa, "5 marta" debdi. Erinmagan sortni qarang, zing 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 5 marta bosib, "Ana, endi nima qilamiz, jiyan" desa, "Endi qochamiz tog'adirmish." Birovning uyi ekan bu. Bizni bolalarimiz haqiqatan ham shu. Lekin bolani ko'paytirishga biz juda ustamiz. Bolalar hamma yo'q bolalar bizda. Uni qanaqa haqiqatda qilaman buni? Bunga tarbiya berishim kerak, vaqtim yo'q demaydi. Bolalar nima deydi? Birinchisi emaylamasa ikkinchisi tug'iladi. Ikkinchisi yurmasdan uchinchisi tug'iladi. To'rtinchisi gapirmasa beshinchisi tug'iladi, oltinchisi gapirsa yettinchisi tug'iladi. Ota-onaning vaqti yo'q, hammasi ish bilan ovora, hali bolachalar bir-birini sudrab katta qiladi. Hali yangi tug'ilgani o'tiribdi, opto'daydi, qo'lda qovuni po'chag'i. Pashsha talab arilar kelgan qol qovunga. U ari ham bolaga rahmi kelganda cho'qmayapti bolani. Onani rahmi yo'q, arini rahmi kelyapti. Arilar qo'niga qo'nib, og'ayni o'ynayapti u bola bilan. Lekin cho'qmayapti, qarang, aqlli-da. Onasi yuribdi, opto'da qolib ketgan. Mana zo'rg'a yuradigani hali ukasining oldiga kelyapti. Kelib o'shani yoqqasam shu tortadi buni. Soyaga qarab, opto'da qolib ketdi bu. Soyaga olib kimni tashlaydi-da, bashasiga tarsda bir uradi-da, indamay ketaveradi. Unisini ko'targan, bunisini sudragan, qarang, ashuna haqiqatda qilishadi. Onani vaqti yo'q. O'tirgan bo'lsa ham umuman mehr qolmagan. Mehr ko'p bolali bo'lgandan keyin bolalarga bo'linib ketar ekanda. Bu yerda bittasi paqirda suvni o'ynayapti. Bittasi eshaqqa minib ketyapti. Bittasi yig'lagan, bittasi baqirgan, bittasi chaqirgan. Ukaga qarasang bo'lmaydimi? O'tirishini qarab, tur o'yindan uni qarab, uni ketdim. Buni qaraman. Bittasi tizzada uxlab, bittasi tizzasida uxlab qolgan. Bittasi orqasiga olib uxlab qolgan. O'zi bemalol yuraydi keng qilib, sovuqqonlik bilan ip yigirib o'tiribdi. Jun yigiryapti. Gilam to'qish kerak. Haligi zo'rg'a yuradigan bolacha qizib turgan pechkaga qarab boryapti. Pechkani ushayman deb. Bu ko'rib turibdi o'shani, jon achishmaydi. Borma, kuyasan. Hay kuyasan. Borma, kuyasan. Ana kuydi. Qarab ham qo'ymaydi. Qo'ling yopishib qoldimi? Hech narsa emas. Hozir opang kelsa aytaman, qo'lingni bu yoqqa yulib oladi keyin. Yaxshi bo'ladi. Necha? Qatiqdan sut topganmiz, yaxshi bo'lib ketasan. Qarab ham qo'ymaydi. Bu bolalar bir-birini sudrab katta bo'lishadi. Shuning uchun ham bo'lsa kerak, mehnat degan narsadan qo'rqmaydi. O'zbekning bolasi tug'ilganda mehnatning o'rtasida tug'iladi. Ishoninglar. Gapirishni bilmaydi, yurishni biladi xolos. Ota-onasidan so'rasang bilmaydi, otini so'rasang bilmaydi. Qo'lda cho'p, qo'y haydashni biladi. Otang nimasing? deydi. Otangning oti kimsan? Qo'y o'zingni kim aytsang? Vosh gapira olmaydi. Lekin qo'y boqishni biladi. Bo'pti, xayr siz. Qarang, otini bilmaydi, qo'yni boqishni biladi. Ota-onasini tanimaydi, qo'yni taniydi. Bizning bolalarimiz shunaqangi yoshligidan mehnatga mos tug'ilgan. O'shuning uchun ham hech qachon mehnat bilan ularni qochirib bo'lmaydi. Bir bolacha birovning bog'iga kiribdi, sho'xda olmalardan o'g'irlab maykaga solib tursa, bog'bon ko'rib qolib, "Tush pastga, uyalmaysanmi o'g'irlik qilgani? Hali qarab turmasan, otangga aytaman, ta'zirini berib qo'yaman" desa, olmadan qarchlab qo'roldi. Mana otam meni urushmaylar debdi. Nega urushmas ekan sen otang desa, yana olmadan qarchlab. Chunki otamni o'zi ham hoynaga daraxtda o'tiribdi turmush. Ota-ona kelsa nima deysiz? Shunaqasi ham bo'lar ekan. Bolalarimiz sho'x, bola bo'lsang sho'x bo'l deydi. Mana shu yerda o'tirgan bolalarimiz hammasi yaxshi bo'ladi.
Hozir davlatimiz qattiq e'tibor berishyapti. Ayniqsa yosh bolalar ko'chada bekorchi ishlarni qilmasin deb katta-katta sport komplekslarini qurib qo'ygan. Katta-katta masalan chiroyli futbol stadionlari, masalan boks bo'yicha, tennis bo'yicha kortlar yoki bo'lmasam mana shaxmat bo'yicha qoyil qolish kerak. Hamma soha bo'yicha bolalar zerikmasin, ko'chada bekorchi bo'lib qolmasin, aqlli bo'lsin degan ma'noda qurib tashlagan. Qoyil qolamiz. Bizni masalan sportchilarimiz masalan olamga, dunyoga masalan xalqimizni, davlatimizni tanityapti ham kerak bo'lsa. Mana Rustamjon Qosimjonov. 24 yoshli bola jahon chempioni bo'ldi. Shaxmat bo'yicha. Oldinchi umuman shaxmatchilar bo'lgan, lekin nomi chiqmagan O'zbekistonda. Sir paytda Kaspar bilan Karpovni tanidi xolos. Kaspar bilan Karpov. Nonni Chiburdanidze degani bor edi. Bilardi o'shalarni. O'sha paytda bittasi so'rabdi, "Og'ayni, bu Kaspar bilan Karpov o'ynar ekan yaqinda. Shu Kaspar bilan Karpov o'rtasidagi o'yin nima bilan tugar ekan?" desa, "Bilmadim do'stim, men futbolga qiziqmayman" demiş. Qarang, futbol bilan shaxmatni farqiga bormasdik. Hozircha tennis Iroda To'laganova deb e'lon qiladi. Chet elliklar bizdan deb qo'yamiz. Muhammad Qodir Abdullayev esa bizdan. Boksyorimiz, olimpiyskiy chempion. Qarang, qoyil qolish kerak. Vitaliy Klitschko bilan Ukraina maqtanayotgan bo'lsa, bizni ham maqtanadigan boksyorlarimiz bor. Kerak bo'lsa, Vitaliy Klitschkolarni ham bitta o'sha naqdon olib qo'yadiganlar bor. Faqat ular endi qochib yurishibdi-da. Ya, Vitaliy Klitschkolar qochib yurishibdi-da. Masalanda. Endi masalan shu sport bo'yicha gap ketdi, sport bo'yicha